Endi Taksim ko'chalarida biz Taksimga qarab yurib ketamiz. Maydon. O'g'rilar ko'p bo'lishar ekan. Kamera. Xullas bugun turimizdan birinchi shoppingdan boshlaymiz. Ketdik. Bir qilifday bo'lib yurib chiqaylik. Hammaga assalomu alaykum. O'rtoqlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Kuninglar qalay boshlandi bizning kunimizda? İstanbul tongidan boshlandi. Biz Turkiyadamiz. Bilaman juda ham kech so'rishga chiqdim chunki joylashib, o'zimizga kelib olib, keyin xotirjam chiqib dedim. Endi mandaslar zo'r-zo'r stories kontentni kutinglar.